Mamlakatimizning Parijdagi elchixonasida fransuz jamoatchiligi uchun O'zbekiston Respublikasi prezidentining parlamentga murojaatnomasida belgilab berilgan ustuvor vazifalar va unda ilgari surilgan tashabbuslar mohiyatiga bag'ishlangan brifing tashkil etildi. Shuningdek, O'zbekiston va Fransiya tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida siyosiy maslahatlashuvlarning 12-raundi video konferensiya aloqa shaklida bo'lib o'tdi. Fransiyaning ijtimoiy siyosiy ishbilarmon va ekspertlari parlament hamda tashqi ishlar vazirligi vakillari ishtirok etgan brifingda davlatimiz rahbarining oliy majlisga yo'llagan murojaatnomasidagi muhim yo'nalish hamda ustuvor vazifalari 2021-yil uchun mamlakat ijtimoiy siyosiy hayotidagi muhim voqea ekanligi ta'kidlandi. Speech of the president Men prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida O'zbekistondagi ijobiy o'zgarishlar hamda islohotlar shiddatidan hayratdaman va haqiqatan ham bu yangi O'zbekiston ekanligini ishonch bilan ta'kidlayman. O'zgarishlarni jamiyat hayotining barcha sohalarida, jumladan muhim bo'lgan iqtisodiyot va madaniyat yo'nalishlarida ham ko'rish mumkin. Yana bir bor amin bo'ldimki, O'zbekiston uchun ustuvor yo'nalishlardan biri bu yoshlar siyosati. Biz O'zbekiston yoshlari yuqori hamda sifatli bilim olishga intilishlardan mamnunmiz. Bu raqobatbardosh mutaxassis bo'lishda eng to'g'ri yo'l. Ishonchim komil, ular prezident Shavkat Mirziyoyevning yangi O'zbekiston va 3-chi uyg'onish davri qurilishiga oid tashabbus hamda ishonchini oqlashadi. Biz O'zbekiston hukumati tomonidan sog'liqni saqlash, xususan tibbiyot muassasalari infratuzilmasini modernizatsiya qilishda olib borilayotgan siyosatni yuqori baholaymiz. Bundan tashqari, mamlakatingizda COVID-19 pandemiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha tizimli harakatlar amalga oshirilmoqda. Umid qilamiz, kelajakda tashkilotimiz bilan ham O'zbekiston sog'liqni saqlash sohasida tajriba almashib, hamkorlikni yo'lga qo'yamiz. Ekspertlar prezident tashabbusi bilan 2021-yilni yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilinishini ham alohida e'tirof etishdi. Koronavirus pandemiyasiga qaramay mamlakat yangi O'zbekistonni barpo etishda jamiyat hayotining barcha sohalarida olib borilayotgan islohotlar ijobiy baholandi. Siyosatshunoslar Fransiya O'zbekiston bilan ko'p qirrali hamda o'zaro manfaatli aloqalarni kengaytirishda davom etishini ta'kidladi. Prezident Mirziyoyevning Markaziy Osiyoda aloqalarni mustahkamlash va uning boshqa mintaqalar bilan munosabatlarni rivojlantirish tashabbusi xalqaro savdo uchun nihoyatda katta ahamiyatga ega. Men takliflarning aynan Markaziy Osiyo bilan bog'liq jihatlarini katta qiziqish bilan tingladim. Mintaqani nafaqat Yevropa, balki Janubiy Sharqiy Osiyo bilan ham bog'lash g'oyasi juda muhim va alohida ta'kidlashni istardim, bu kabi tashabbuslar bizning tashkilotimiz maqsadlariga juda ham mos. Bunday global bog'liqlik tizimini yaratish va ta'minot zanjirini rivojlantirish masalalari albatta e'tiborimizni tortdi. Ayniqsa pandemiya sharoitida bunday ustuvor taklif va g'oyalar juda dolzarb hamda o'z vaqtida belgilangan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning murojaatnomasi ulkan loyiha bo'lib, ham milliy, ham mintaqaviy va xalqaro darajadagi vazifalar belgilab berilgan. Bu mamlakatning yanada ravnaq topishida kuchli turtki hisoblanadi. Men O'zbekistonning millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlashdagi siyosatini yuqori baholayman. Mamlakatingizda motorudiy ta'limotining islom ravnaqi va bag'rikenglikni rivojlantirishdagi o'rni mavzuidagi xalqaro konferensiyada ishtirok etib, jarayonlarga shaxsan guvoh bo'lganman. O'zbekistonning Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini rivojlantirish bo'yicha siyosati BMT Bosh Assambleyasi davlatimiz rahbarining maxsus rezolyutsiyasini qabul qilish to'g'risidagi tashabbuslari ekspertlar e'tiborida bo'ldi. Umuman olganda, brifing ishtirokchilar fikriga ko'ra, O'zbekistonning tashqi va ichki siyosatining ustuvor yo'nalishlari bilan yaqindan tanishishiga imkon yaratdi. O'zbekiston va Fransiya tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida siyosiy maslahatlashuvlarning 12-raundida ikki tomonlama munosabatlarning huquqiy bazasini takomillashtirish yetakchi madaniy ta'lim va tibbiyot muassasalari o'rtasida o'zaro manfaatli aloqalarni mustahkamlash bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. Video konferensiya shaklida bo'lib o'tgan uchrashuvda tomonlar delegatsiyalarga O'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Shirzod Asadov va Fransiya tashqi ishlar vazirligining Kontinental Yevropa departamenti direktori Fridrik Mandaloni rahbarlik qildi. Muzokaralarda O'zbekiston va Fransiya o'rtasidagi hamkorlikning holati hamda rivojlanish istiqbollari, siyosiy muloqot va parlamentlararo aloqalarni kengaytirish, savdo-iqtisodiy, sarmoyaviy va moliyaviy texnikaviy aloqalarni mustahkamlash, madaniy-gumanitar almashinuvlarni faollashtirish imkoniyatlariga e'tibor qaratildi. Fransuz tomoni rasmiy Parij O'zbekiston rahbariyati tomonidan milliy, mintaqaviy hamda xalqaro miqyosda olib borayotgan siyosat va islohotlarni to'liq qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi. Fridrik Mandaloni davlatimiz rahbarining Oliy Majlisga murojaatnomasida bildirilgan tashabbuslarini yuqori baholab, O'zbekiston Markaziy Osiyodagi Fransiyaning muhim ishonchli sherigi ekanligi shu nuqtai nazardan barcha
sohalarda aloqalarni mustahkamlashga tayyorligini bildirdi. Savdo-iqtisodiy hamda sarmoyaviy hamkorlikni rivojlantirish masalalari yuzasidan ham takliflar ko'rib chiqilib, koronavirus inqiroziga qaramay 2021 yil O'zbekiston va Fransiya o'rtasidagi savdo-iqtisodiy yo'nalishda ijobiy yutuqlarga erishishi zarurligi ta'kidlandi. Turizm sohasidagi hamkorlikni faollashtirish ham e'tiborda bo'ldi. Onlayn muloqot yakunida barcha yo'nalishlarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish va bu borada muntazam uchrashuvlar tashkil etishga kelishib olindi. Fransiyadagi yana bir video muloqot iqtisodiy hamkorlik va rivojlanish tashkilotining Yevrosiyo bo'limi boshlig'i William Thompson ishtirokida bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida O'zbekistonda amalga oshirilayotgan korrupsiyaga qarshi kurashga qaratilgan tadbirlar, jumladan yangi transport koridorlarini tashkil etish yuzasidan fikr almashildi va Fransuz tomoni joriy yil 20-21 may kunlariga rejalashtirilgan yuqori darajadagi mintaqaviy konferensiyada qatnashishga taklif etildi. William Thompson O'zbekistonning reyting masalasi, korrupsiyaga qarshi kurash agentligi faoliyati, transport bilan bog'liqlik va boshqa ko'plab O'zbekiston uchun dolzarb bo'lgan yo'nalishlar bo'yicha o'z ko'magini berishga tayyorligini bildirdi.